Yaxshi gina bitta jodigar topgan bo'lsa, sıx sovuq qilishim. Ey men qara, bu chehra uni qayolamas. Men hech narsadan qo'rqmayman. Bo'pti, hozir boraman. Ha, aytgancha bolalar kechikandura hammasi. Ha, hammasi kechdi. Eski, bobomni zamondan qolib ketgan ko'rdik. İmkoniyat shunga yetgan bo'lsa kerak. Sizga tushundingmi deyapman? Yo'qsa o'ldiraman. Tushundingmi? Bu nima qilganingiz? O'ldirib qo'yishingizga azgina qoldi-ku. O'ldirmaganim shukr qilgan. Oilamni buzishmi yo erimga egalik chiqishmi yoki aslida erim meni bo'ynimga osilib olgan. Biz baxtli bo'lishimiz mumkin edi. Lekin ko'rib turibsan, unday bo'lmadi. Men hech qanday sabablarni ko'rmayapman. Men esa ko'ryapman. Tinchlik emas. Anu Gulchehra uyimga keldi. Nima? Yosh bolam, siz odilaki? Nima? Tez yordamni katta xolamiga chaqirganmidi? Qachon shu rasmlar yo'q bo'ladi? Keyin meni ko'rasan.